Hurmatli bizni kuzatuvchilarimiz, gruppamiz a'zolari, mana bizni ikkinchi o'rindagi o'yinimiz g'olib ham o'zini sovrinini olgani keldi. Mana, qo'liga topshirdik. Biz o'yinimiz qalay ketdi, singlim? Zo'r ketdi, rosa qiziqib bellashdik. Mana, yutdik, Xudoga shukur. Harakatingiz zo'r bo'ldi, omali, kuchli bo'ldi. Yangi yilga zo'r sovg'a bo'ldi sizlarga. Yaxshi, ha. Rahmat kattakon. Biz ham sizlar yutganlaringga biz ham xursandmiz. Harakat qildilaring rosa. Biz ham hali sizlarni xursandchiliklaringga biz ham sherikmiz. Rahmat kattakon sizlarga ham. Sizlar ham sog' bo'linglar. Bundan ham ishlaring rivojlanib, bundan ham zo'r zo'r o'yinlarni tashkil Ilohim. qilinglar. Bizni mana olib yeb ko'rgandirsiz. Bizni ishlarimizni bilasizmi, tortlarimizni? Zo'r olganmiz, o'shancha yana qatnashdik. O'yinda. Ha, yutdik, Xudoga shukur, rahmat. Ha, Zo'r sizlarga ham tortlaringga, rahmat. ishlaringga qoyil. Mana, bizni ko'rdilaring, o'yinimiz haqiqiy. Yutganlar kelib, mana, g'olib bo'lishib olib ketishyapti. Rahmat, sizlar ham sog' bo'linglar. Yangi Ilohim, yilga siz ham yangi yilni yaxshi kutib oling, xursand.